Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Har yili dunyo bo'ylab 15 million ota-ona farzandidan jigarbandidan ayriladi. Ko'p hollarda zotil jam yoki ich ketish kabi oddiy kasalliklardan. 80 ga yaqin davlat va xalqaro tashkilot 5 yoshgacha bo'lgan bolalar orasida o'lim hollarini kamaytirish uchun yangi bir tashabbus bilan chiqmoqda. Dahshatli bir fakt. Har yili qariyb 8 million bola 5 yoshga yetmasdan hayotdan ko'z yumadi. AQSh davlat kotibasi Hillary Clinton Washingtonda o'tgan jumanda ana shu fojiali holatga to'xtaldi. Bu go'daklar qayerda tug'ilganidan qat'i nazar, tirik qolishga, yashashga haqli. Ayniqsa Afrika va Janubiy Osiyoda ahvol ayanchli. Kelasi 20 yilda o'lim hollarini 75% ga kamaytirish uchun bugun arzon va effektiv dorilar mavjud. Faqat siyosiy iroda kerak, deydi Anthony Lake, UNICEF BMT qoshidagi bolalar jamg'armasi ijroiya direktori. We have a lot of work to do. Qilinadigan ishlar ko'p. Kengashi bayonotlar qilish oson. Natijaga erishish esa boshqa masala, deydi u. Birlashgan Millatlar Tashkiloti go'daklar o'limi bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichga ega 5 mamlakatga e'tiborni oshirmoqda. Yangi vaksina va dorilar ustida ish ketmoqda. Xalqaro yordamning ham roli katta. Qashshoq mamlakatlarda olib borilayotgan loyihalardan bilamizki, maqsadga erishsa bo'ladi, deydi Lake. Muammo chuqur ildizotgan 5 mamlakat: Hindiston, Pokiston, Nigeriya, Kongo va Efiopiya. Ularning o'zlari bu anjumanga boshchilik qilib, kurash strategiyasi bilan chiqayotgani, uni tatbiq etish rejasi ishlab chiqilgani katta qadam. Xalqaro tashkilotlar ham gapdan ishga o'tyapti. Yechim har bir jamiyatning o'zi irodasiga bog'liq. Yuqorida o'tirgan rahbarlardan tortib quyidagi mulozimlargacha barchadan faollik kutiladi. Yangi vaksinalar va ilg'or diagnostika texnologiyalari muammoga barham bera oladi. Donorlik majburiyatlarini bajarish hamda tibbiy xizmatdan uzilib qolganlarga yetib borish ham birdek ahamiyatli. Bidushi Sinha, Shohrux Hamro, Washington. Jahon bo'ylab bizni har kuni parabolik antenna orqali tomosha qilishingiz mumkin. Aziyasatuvchi tizimi C-to'lqini 340-kanalda. Efir vaqti va texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglashingiz mumkin. Xotibir sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida joli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM da har kuni kech 11:00 da tinglang. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 87.8 to'lqinlaridamiz. Joli ravishda har kuni kech 7:30 da. uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz esa davom etadi. Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari telejurnali sun'iy yo'ldosh orqali. Aziyasat 3 C-to'lqini 370-kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televideniyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340-kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.